O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i O'zbekiston Respublikasining ramzi hisoblanadi. 1991-yil 18-noyabr kuni qabul qilingan. Tenglar ichra tengligini va O'zbekiston Respublikasi har bitta fuqarosini millatlardan qat'iy nazar iftixori, faxri hisoblanadi. Bayroqqa bo'lgan munosabatimiz, bayroqqa bo'lgan hurmatimizni har bir jabhalarda, har bir jarayonlarda inson o'zi sezdirib yurish kerak va har bir fuqaro o'zini yutuqlarida jahon miqyosida boshqa o'rinlarda ham bayrog'ini yuqori darajalarga ko'tarish bilan faxrlanishi bu har bir o'zbek xalqini ham burchi, ham vazifasi hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi bayrog'i qabul qilingan kuni bir vatan, bir el, bir bayroq shiori ostida keng nishonlanib borilmoqda. Barchani O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilingan kun bilan chin qalbdan muborakbod etaman. Bizga ma'lumki, har bitta suveren demokratik respublikaning asosiy belgilaridan biri o'sha davlat ramzlariga ega bo'lish hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 5-moddasida O'zbekiston Respublikasining davlat ramzlari sifatida O'zbekiston Respublikasi madhiyasi, davlat gerbi va davlat bayrog'i bu davlatning milliy ramzlari sifatida keltirib o'tilgan. Bu konstitutsiya darajasida mustahkamlangan qoida hisoblanadi. 1991-yil 18-noyabr kunida O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'i to'g'risidagi qonun qabul qilingan. Mazkur qonunda shu davlat bayrog'i to'g'risidagi umumiy ma'lumotlar, shuningdek uni qanday o'lchamlarda bo'lishi kerak ekanligi, unga nisbatan behurmatlik qilinganda qanday javobgarliklar belgilanganligi to'g'risidagi barcha qoidalar mustahkamlab berilgan. Suveren demokratik respublikaning asosiy ramzi sifatida bayrog'imiz bugungi kunda xalqaro sport tadbirlarida yoki xalqaro uchrashuvlarda, xalqaro anjumanlarda yuqori sahnalarda hilpirab kelmoqda 91-yildan beri. Shuningdek, quyidagini ta'kidlab o'tishimiz kerakki, 92-yil 2-marta O'zbekiston Respublikasi Birlashgan Millatlar Tashkilotiga a'zo bo'lgan. Aynan mana shu kundan boshlab bayrog'imiz xalqaro hamjamiyatda hilpirashni boshlagan. O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilinganligining 34 yilligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini, shuningdek xususan yo'l sohasi tizimi xodimlarini chin qalbdan tabriklayman. O'zbekiston Respublikasi davlat ramzi hisoblanmish bayrog'imizdagi tasvirlangan ranglarni ta'riflaydigan bo'lsam, ko'k rang bu tinch osmonimiz ramzi hisoblanadi. Bu bayrog'imizdagi oq rang esa tinchlik, totuvlik, poklik ramzi hisoblanadi. Bayrog'imizdagi yashil rang bo'lsa, bu tabiatimizning yashilligini bildiradi va bayrog'imizda yarim oy, 12 yulduz tasvirlangan bo'lib, bu diniy qarashlarni bildiradi. O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'ining geometrik o'lchamlariga keladigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'ining bo'yi 250 cm, eni 125 cm ni tashkil etadi. Yarim oy esa 30 cm radiusda tasvirlangan 12 yulduz 6 cm doiraga joylashtirilgan.